Assalomu alaykum. Turfa olam sizga hozir garovda ovqat yeb pul to'lamay chiqib ketadigan oshxonalar haqida ma'lumot beradi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Boston shtatida joylashgan Spike Hot Doglar kafesi 700 dagi ovqat bo'yicha garovlarga moslab etilgan maskanlarning 5taligida 5-o'rinda turadi. Ushbu oshxonada hozirgi kungacha rekord hisoblangan erkaklar uchun 15 ta, ayollar uchun 12 ta hot dogni iste'mol qila olsangiz, pul to'lamay kafedan chiqib ketasiz. Ma'lumot o'rnida hot doglarning kattaligini keltiramiz. Bu yerdagi hot doglar odatdagi siz biladiganlardan o'zining kattaligi bilan farq qiladi. 4-o'rinda Portland shahridagi Voodoo ponchiklari umumiy ovqatlanish shoxobchasi hisoblanib, bu yerda eng katta ponchiklarni yeyish bo'yicha har kuni ertalab musobaqa o'tkaziladi. Ko'rayotganingiz odatdagi ponchiklardan 9 marta katta bo'lib, ularni 80 sekund ichida yegan odamgina bepul chiqib ketish imkoniyatiga ega. Ammo ponchikni shu vaqt ichida qanday qilib yeb tugatish har bir mehmon uchun chinakam muammodir. Illinois shtatidagi Shiappa pitsalar kafesi mazkur garov 5taligida 3-o'ringa loyiq ko'rildi. Bu yerdan haq to'lamay chiqib ketish uchun tashrif buyurgan har bir mehmon diametri 74 cm bo'lgan pitsani 30 daqiqa ichida yeb tugatish kerak. Pitsaning kalinligi esa odatdagidan 4 marta kattaligini aytib qo'yish maqsadga muvofiqdir. Minnesota shtatidagi Mail Sports Bar Grill kafesi 2-o'rinda bo'lib, bu yerda nafaqat ovqatlanib pul to'lamay ketish mumkin, balki 100 dollar ishlab ham olish mumkin. Buning uchun esa amerikaliklarning eng sevimli ovqatlaridan biri gamburgerni eng kattasini, ya'ni 4,5 kilogrammlik gamburgerni 2 soat ichida yeb tugatish kerak. Garovga asoslangan oshxonalar reytingida 1-o'rinda Amerika Qo'shma Shtatlarining Amarillo shtatining 66-chi shossesida joylashgan Big Texas Steak Ranch fast food turadi. Negaki bu yerdagi katta steak bo'yicha o'tkaziladigan musobaqa qariyb 4 asrdan buyon davom etib kelyapti. 66-chi shosse bo'ylab yurgan barcha sayyohlar albatta bu maskan to'g'risida yaxshi biladi. Kafeda 1 soat ichida 2 kilogrammlik steakni yeb tugata olgan mijoz g'olib sanalib, unga 72 dollar puli qaytarib beriladi. Agar shu vaqt ichida aksiyada ishtirok etayotgan kishi steakni yeya olmasa, 72 dollardan tashqari unga qo'shimcha berilgan salat, kartoshka fri, kokteyl va sariyog' surtilgan bulochkani pulini to'lab ketishga majbur bo'ladi.